Hayotda shunday lahzalar bo'ladiki, inson o'zini xuddi boshi berk ko'chaga kirib qolgandek his eta boshlaydi. Yorug' dunyodan umidlari so'nadi. Nimalar bo'layotganini anglay olmay azoblanadi. To'xtang, boshingizga tushgan barcha yaxshi yomon ishlar sizning ruhiyatingiz va asl tabiatingiz tufayli bo'lishi mumkin. To'g'ri-da, ko'pchilik o'z ruhiyatini o'zi yaxshi bilmay turib, aybni boshqalarga qo'yishi hech gap emas. Quyidagi test esa sizning asl tabiatingizni chuqurroq bilib olishga ko'mak beradi. Demak, assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida antiqa ma'lumotlar kanali. Rasmga e'tibor bering. Ushbu ko'zlardan qay biri sizni e'tiboringizni jalb qildi? Tanlashingiz uchun esa sizga 10 soniya vaqt beriladi. Demak, men javoblarni e'lon qilaman. Birinchi raqamdagi ko'z surati. Qalbingizda suratlarga nisbatan ehtiros yashaydi. Hayotda qanday xohlasangiz shunday yashashni ma'qul ko'rasiz va o'zingizni odobli, sport tutishga harakat qilasiz. Orzu niyatlaringizga ishonasiz va kelajakdan nima xohlashingizni aniq bilasiz. O'tmishingizda ro'y bergan nimadandir jahldasiz va bu jahl sizni qo'yib yubormayapti. Lekin bilasiz, shifoning kaliti kechirimlilikdadir. Ushbu uyg'ongan instinkt yaxshilikka xizmat qilishiga ishoning va bu olov maqsad yo'lingizni yoritishiga ruxsat bering. Agar ikkinchi raqam ostidagi ko'zni tanlagan bo'lsangiz, hozirgi shaxsiyatingizga, bilimga ega bo'lish uchun o'tmishda juda ko'p kuch-quvvat sarfladingiz va bu yo'lda katta qurbonliklar qilishingizga to'g'ri keldi. Balkim fahmlamagandirsiz. Lekin hozir oldingidan ancha kuchlisiz. Endi esa egallagan bilimlaringizdan maqsadlaringizga erishish yo'lida foydalansangiz bo'ladi. Oldingizga yangi maqsadlar qo'ying va kelajagingizni boshqaring. Rivojlanish vaqti keldi. Nimalarga qodirligingizni hammaga ko'rsatib qo'ying. Agar 3-raqam ostidagi ko'zni tanlagan bo'lsangiz, hayotiy quvvatingiz doim tabiatning bir qismi bo'lgan. Hozir buni oldingidan yaxshiroq anglayapsiz. Mo'jizalar yaratish qobiliyatiga egasiz va tabiat kuchi siz tomonda. Ushbu mo'jizalar atrofdagilar hayotini o'zgartirishi mumkin. Shu sabab odamlar shifo topish umidida siz tomon talpinishadi. Sizning aurangiz atrofga xotirjamlik va baxt taratadi. Atrofdagi mavjud imkoniyatlardan foydalanib, barcha bo'layotgan voqealarni bilib turishni xohlaysiz. Bu yo'lni emas, unisini tanlaganimda nima bo'lardi deb o'zingizga doim savol berasiz. Ba'zan o'zingizga nisbatan juda qattiq qo'lsiz, lekin hayot hayotligicha qoladi va toza qalbingiz qanchalik odamlarni to'g'ri yo'lga boshlashga urinmasin, o'zingizni doim yolg'iz his qilasiz. Chunki doim o'z qaroringiz, tanlov va taqdiringizdan shubhalanasiz. Shunchaki o'zingizni ko'proq sevishni o'rganing va ichki hissiyotlaringizga ishoning. Agar 5-raqam ostidagi ko'zni tanlagan bo'lsangiz, boshqalarga tarqatayotgan ma'lumotlaringizning ko'p qismi manipulyatsiya borasida usta sifarangligingizni sharofati. Nimani ko'rsatish va nimani yashirish kerakligini juda yaxshi bilasiz. Buni hech bir vazifa asosida bajarmaysiz, lekin o'z shaxsiy sifatlaringizni qadrlaysiz va buni boshqalar ham bilishini xohlaysiz. Qanchalik sevsangiz, o'zingiz haqingizda shunchalik ko'p bilishga imkon berasiz. Boshqalarga yopiqligingiz sababi esa balkim qachonlardir sizni sotishgani, xiyonat qilishgani uchundir. Shu sabab o'zingizga himoya devorini yaratib olgansiz. Bu mustahkam, sirli tashqi ko'rinish sizning himoya mexanizmingizning bir qismidir. Agar 6-raqam ostidagi ko'zni tanlagan bo'lsangiz, siz sirli shaxsiyatingiz bilan atrofdagilarni sehrlab qo'yasiz. Aurangiz yashirin donolik va sirlar nurini taratyapti. Sizga doim e'tibor qaratishadi. Ba'zi hollarda siz buni sezmaysiz. Sababi kuch-quvvatingiz juda faol. O'zingizga yanada ko'proq ishonishni o'rganishingiz kerak. Kuchingiz, yashirin qobiliyatlaringiz haqida ko'proq bilib olishingiz zarur. Agar 7-raqam ostidagi ko'zni tanlagan bo'lsangiz, niqoblanishlar ustasi, donolik va tasdiqlangan ma'lumotlar qo'rqchisi. Boshqalar ma'lum bir vaziyatlarda o'zini qanday tutayotganini tomosha qilish va kuzatishni yaxshi ko'rasiz. Munosabatlarda aldamchi ko'rinishni va rol o'ynashni yaxshi bilasiz. Lekin siz samimiy insonsiz. Shunchaki boshqa odamlar siz haqingizda ko'proq bilishini xohlamaysiz. Yuragingiz tub-tubida yashirgan sirlaringiz juda ham ko'p.
Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. Ushbu ma'lumotlarning ayrim joylari bo'lsa ham sizga to'g'ri kelgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Antiqa ma'lumotlar kanalidan uzoqlashmang.